بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, Alloh subhanahu va taologa shukronalarimiz bo'lsinki, siz va bizlarni iymonli mo'min musulmon qilib yaratdi. Biz dunyodagi eng baxtli kishilarmiz, azizlar. Nega desangiz, tashvishimizda ham, xursandchiligimizda ham, har bir holatimizda murojaat qiladigan, yig'lab yig'lab talabu istaklarimizni, duolarimizni qiladigan ulug' zot Alloh azza va jallaga iymon keltirganmiz. Alloh subhanahu va taolo bandalariga qanchalik darajada mehribon va rahimli zot ekanligi haqida ko'p ko'p sizlar bilan eslashdik. Ko'pchilik beradigan bir savol bor: "Domla, bir necha marotaba yoki bir necha yillardan beri duo qilyapmiz, lekin negadir duoyimiz o'tmayapti", deydi. Ba'zilar esa biror bir narsani aytadigan bo'lsa, bir dardi, alami, orzu havaslari bo'lsa, nima maslahat berishlikni so'rasa, nima berardik, azizlar? Baxtni, saodatni beradigan ham, farzand ato qiladigan ham, dard berib unga shifo beradigan ham, martaba obro' beradigan ham, bizni baloyi ofatlardan saqlaydigan ham yaratgan Robbimiz-ku. Shunday ekan, biz hammaga Allohga duo qiling deb o'rgatamiz. Lekin mana shu duolar qabul bo'lmayapti degan savol, bu aslida durust savol emas. Duoyimizni qabul bo'lmaslik sababini yoki qilayotgan duolarimiz to'la va chiroyli bo'lmayotganini, kamchiligini o'zimizdan qidirmoqligimiz kerak. Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi hayotlarida bo'lgan bir voqeani keltirishadilar. Ahmad ibn Abdulloh al Juboriy va u kishi Shaqiq ibn Ibrohimdan rivoyat qiladi. Aytadilarki, Ibrohim ibn Adham Basra bozorida ketayotgan ekanlar. Odamlar atroflariga to'planib turib aytibdilarki, Abo Ishoq deb chaqiradilar Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhida. "Ya Abo Ishoq, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Ud'uni astajib lakum", menga duo qilinglar, men mustajab qilaman degan va'dasi bor. Lekin biz anchadan beri, bir qancha paytlardan beri duo qilib kelyapmiz, lekin Alloh duoyimizni qabul qilmayapti-ku", dedilar. Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi ularga nima uchun duosi qabul bo'lmayotganini sabablarini ko'rsatganida, "Mana shu narsani o'qiganimda, azizlar, man Alloh azza va jallaga yanada hamdlar aytdim. Chunki mana shu aytilgan narsalarni ba'zilari bizda ham bo'la turib, Alloh duolarimizni qabul qilyapti ekan." Nima dedilar Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi? Aytdilarki ularga qarab: "Ya ahlal Basra, ey Basra ahli, matat qulubukum fi ashara ashya va kayfa yustajabu duaukum." Sizlarni qalbinglarda 10 ta narsa sabab bo'lib o'ldirib qo'ygan. O'lgan qalbinglar bilan duo qilyapsizlar, qanday qabul bo'lsin?" dedi. Va mana shu 10 ta narsani sanab berdilar. "Avvaluha", birinchisi, dedilar. "Araftumulloh va lam tuaddu haqqahu." Allohni taniysizlar-u, uni haqqini ado qilmaysizlar. "Athani qara'tum kitaballoh va lam ta'malu bihi." Allohning kitobini o'qiysizlar-u, lekin unga amal qilmaysizlar. "Va thalis idda'aytum hubba rasulillahi sallallohu alayhi va sallam va taraktum sunnatahu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sevishlikni da'vo qilasizlar-u, lekin u zotni sunnatlarini tark qilasizlar. "Va robi", to'rtinchisi, shaytonni dushmanligini da'vo qilasizlar-u, ammo uni orqasidan ergashasizlar. "Val xomis", beshinchisi, "qultum nuhibbul janna va lam ta'malu laha." Jannatni sevamiz deb aytasizlar-u, lekin jannatga kiradigan amal qilmaysizlar. "Va sadis", oltinchisi, "qultum nakhafun nar va rahantum anfusakum biha." Do'zaxdan qo'rqamiz deysizlar-u, ammo o'zlaringizni nafsingizni o'zingiz unga uloqtirasizlar. "Va sabi", yettinchisi, "qultum innal mawta haqqun va lan tasta'iddu lahu." O'lim haq deysizlar-u, lekin unga tayyorgarlik ko'rmaysizlar. "Va thamin", sakkizinchisi, "ishtag'altum bi uyubi ikhwanikum va nabathtum uyubakum." Boshqa birodarlaringizni ayblari bilan mashg'ul bo'lasizlar-u, o'zinglarda aybinglarga e'tibor qaratmaysizlar. "Va tasi'u", to'qqizinchisi, "akaltum ni'mata robbikum va lam tashkuru laha." Robbingizni ne'matlarini yeysizlar-u, ammo unga shukr keltirmaysizlar. "Val ashir", 10-chi qalbingizni o'ldirgan narsa, "dafantum mawtakum va lam ta'tabiru bihim." Mayitlaringizni dafn qilasiz-u, undan o'zlaringizga e'tibor olmaysiz dedilar. Mana shu 10 ta narsa qalbingizni o'ldirib turgan bo'lsa, yana qanday duolar qabul bo'lsin dedilar. Azizlar, 10 ta narsadan qaysi biri bizni qalbimizni o'ldirib turibdi, o'zimiz qaraylik. Allohni tanib haqqini ado qilyapmizmi? Qur'onni o'qib amal qilyapmizmi? Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamni sevishlikni qayta gapirib, uyalmasdan sunnatini tark qilyapmiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim, huva aduvun mubin deyapmiz. Lekin shaytonda aytganini qilyapmiz. Jannat haqida gapirganda ko'zimizga yosh olayapmiz, lekin jannatga kirgizadigan ishlarni qilyapmizmi? Do'zaxdan qo'rqib badanimiz titrayapti, lekin o'zimiz shundan saqlanishlikka harakat qilyapmizmi azizlar? Aytingchi, boshqalarni aybi bilan ovora bo'lib, o'zimizni ayblarimizni unutmayapmizmi? Mahallalarda Allohning taqdiri bilan olamdan o'tganlarni borib dafn qilyapmiz-u, lekin bir kuni men ham shu yerga kelaman-da deb o'ylamayapmiz. Shunday ekan, mana shu 10 ta narsa azizlar qalbimizni o'ldirib qo'yarkan. Unda duo qabul bo'lmaydi debdilar Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayh. Alloh qalbimizni mana shu 10 ta narsa bilan o'lib qolishligidan o'zi saqlasin va duolarimiz doimo qabul.